Shahar to'g'risidagi qaroringiz nima? Ko'tariladi. U bunga tayyormikin? O'zing tayyorlaysan. Shuncha vaqt o'tdi. Po'lat Alamdar haqida bir ikki satrdan ortiq narsa bera olasizlarmi? Yo'q. Faqat shuning uchungina Chaqirga Istanbulni o'ylanmasdan beryapman. Chaqirni Istanbulga bosh qil. Bu Qoraxonlining buyrug'idir. Istanbul bundan keyin seniki. Bu shaharni yuritish, unga oid kuchlar, muvozanat, adolat bo'linish, kengash chizgan chiziqlar atrofida senga tegishli. Omadingni bersin. Shahar to'g'risidagi qaroringiz nima? Ko'tariladi. U bunga tayyormikin? O'zing tayyorlaysan. Shuncha vaqt o'tdi. Po'lat Alamdar haqida bir ikki satrdan ortiq narsa bera olasizlarmi? Yo'q. Faqat shuning uchungina Chaqirga Istanbulni o'ylanmasdan beryapman. Chaqirni Istanbulga bosh qil. Bu Qoraxonlining buyrug'idir. Istanbul bundan keyin seniki. Bu shaharni yuritish, unga oid kuchlar, muvozanat, adolat bo'linish, kengash chizgan chiziqlar atrofida senga tegishli. Omadingni bersin.